Assalomu alaykum qadrdonlar, tuzingmisizlar? Efirda Begimiz Rojidon. Mana bu 3,5 sotik teplitsa yer sathidan 2,5 metr pastda. Shu yerda mana 80 bag'i 80, ag'i 1 metr bo'ldimi balandligi. Biz endi uklonni nima deydi, shaytonga qo'yib qilganmiz. Radiatorlar tepaga qo'ydik. Bag'da 3 ta, tomonda 3 ta. 22 ga 18 bu teplitsa. Oldin limon bo'lgan. Limonni yo'qotib, shu klientimiz shu narsani qilib berdilar, qilib berdik. 50 talik katyol o'rnatganmiz tepada. Ko'rinayotgan bo'lsa, shu ikkita o'rtadan chiqib ketgan. Podacha obratga bitta o'zg'atuvchilar qo'yilgan. Hozir davomini ko'rsataman. Mana teplitsadan chiqqan teplitsamiz. Podacha obratga pускатель shitlarimiz, rozetkalar hammasi joy-joyida. Mana buni bitgan sanasi. Mana pocherkim bor. Yozib qo'ydim. Mabodo bir tushunmovchilik bo'lsa telefon qilishadi-yu. Расширитель tepada. Katyolimiz 6 metr mo'risi sendvich qildik. 50 talik katyol, o'sha o'zimiz Yursinaljonning katyollari. Mana Dragon. Bu tomondan chiqarib qo'ydik. Baqa keyinchalikka uyga tortsam dedilar. Hop, pastga ham, obratga ham chiqarib qo'ydik. Buni ham chiqarib qo'ydik. Baqa ham 2 xona, 3 xonaga kuchi yetadi. Ichari shuni qo'shib ham beramiz. Shunaqa gaplar og'aynilar. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon raqami mana shu. Mana uni ko'rsatdim-ku. Mana shu yerda. Qulflanib qoldi. Sog' bo'linglar. Paka.